Albatta shukr qilamiz. Shukr ziyodalikka bog'langan. Shukr ziyodalikni keltiradi. Noshukrlik esa nuqsonga bog'langan. Hech kim nolib noshukrlik bilan kosasi oqarmagan. Hech kim nolishni foydasi ham yo'q, zarari bor. Noshukr bo'lishlikni ham foydasi yo'q, zarari bor. Shukr aytishni birinchi foydasi Allohning amrini bajaryapsiz. Alloh shukr aytinglar dedi. İkincisi şükür etseniz elbette ziyade buladı. Allah'ın vaadesi var. Nima uchun şükür etmeylik? Axir bizde hiçbir iş yokken ki. Hemme iş Allah talabdan iken. Biz ad deyine bir avaz diyem çıkaralmayımız. Eğer Allah kurb vermese. Avaz çıkaralmayken keserlerini koruyun. Elif diyelmayımız. Allah eğer imkan vermese. Başka emellerini koyatırayılık. İnsan nima uchun mağrurlanadı. Nimasiga katta ketadi. Hamma narsani Alloh taolo berib qo'ygan bo'lsa, zehnda ham, kuchni ham, ko'z, eshitish, qo'l harakatlari, aql, mushohada, mulohaza, vaqt, xotirjamlik hammasi bo'lsa-yu, ofiyat bo'lmasa, xotirjamlik bo'lmasa, birortasi bo'lmaydi. Hech narsa bo'lmaydi. Mana Ukrainani qarang. Dunyoning qancha foizga bug'doy yetishtirib berar ekan? Dunyoning qancha foizga? Bug'doy turibdi, o'rib ololmaydi. Xotirjamlik yo'q, urush bo'yotibdi. Uning ta'siri boshqa yoqlarga ta'sir qo'yotibdi. Urush nimadan kelib chiqadi deb aytgandik. Urush butun odamlarning hammasi yomon fikrga kirib qolib, odamlarning fikrlari yomonga aylanib, hammasi ko'tarilgandan keyin o'sha jamiyatda urush paydo bo'lar ekan. Chunki har qanday harakat avvali fikrdan boshlanadi. Bu biz buni niyat ham deymiz. Fikrimizni Niyatimizni yaxshilaylik ki osmonimiz shunda musaffo bo'lsin. Hayotimiz tinch bo'lsin. Bu tinch hayotda undan keyin hammasi bo'laveradi. Ta'lim ham, Qur'on yodlash ham, hadis yodlash ham, hammasi alhamdulillah bo'lmoqda bizda mana Samarqandda qancha Azhar Sharifdan ustozlar kelib, hozir 4 ta bo'ldi adashmasam. Azhardan ustozlar kelib, talabalarga hadisdan dars berishyapti. Boshqa fanlardan dars berishyapti. Hokazo hokazo. İnşallah yana va yana yaxshi bo'ladi. Birgina haj misolini qarang. Butun dunyoga kamaytirib tashlagan joyda O'zbekistonga ziyoda qilib berdi. Turkiya 80 million 80 mingga yaqin odam borardi har yili. 81 million aholisi bor. Bu yil muftisi bundan bir oy oldin e'lon qildi. Bizga 37 ming kishi hajga boradi dedi. Teng yarmiga qisqartirdi. Bizda oxirgi 19-yilda 7200 kişi borgan edi. Hozir mana 11 mingga yaqin odam boradigan bo'lyapti inshaalloh karim. Va hammasi Allohning fazli, Alloh fazlini ziyoda qilsin.